Uch toifa odam bilan qiyomat kuni man dushmanman, dedi Xudo. Qiyomat kuni uch toifa odamni Xudo oqtarar ekan. Qani, shuni topinglar menga. Topganda ham do'stlik bilan ro'para emas ekan Xudo. Faqat g'azabi bilan ro'para bo'lar ekan uch toifa odamga. Shu uch toifa odamni man dushmaniman bugun. Xudo bir odamni qiyomat kuni dushmani bo'lsa, aytingchi, shu odam jannatga kiradimi? Kirmaydi. Albatta do'zaxda yoqadi. Uch toifa kim? Birinchisi, mani nomim bilan qasam ichib, so'ng o'sha qasamiga xiyonat qilgan bo'lsa. Ikkinchisi, bir hur, ozod insonni sotib yuborib, pulini yegan odamni man oqtaraman, dedi Alloh taolo. Uchinchisi, bir insonni ishlatganu, ishlatgan uyiga olib borib yo boshqa, shuni haqini bermadida, rozi qilmadi. Uyda ishlatilgan o'sha madikor bo'ladimi, usta bo'ladimi, shuni rozi qilmadi. U ish haqisini talab qilsa, bermadi. Alloh taolo shu ish haqini odam ishlatib pul bermaganda oqtarar ekan qiyomat kuni, azizlar.